Bugün class members haqida gaplashib o'tamiz. O'zi class members nimaligini bilasiz. O'tgan darsda aytdimki, klasslarimiz ikkita narsasi bo'lishi mumkin. Uni ma'lumot saqlovchi o'zgaruvchilari, bularni attribute deb nomlagan edik va metodlar bo'lishi mumkin. Umumiy qilib shuni class a'zolari deyiladi, class members deyiladi. Umumiy o'shalar nomi. Attributelarni ikki-uch xil nomini aytgandik, field ham deyiladi, metod ham deyiladi. Ya'ni field ham deyiladi, attribute ham deyiladi va metod uni qiladigan ish. Ko'pincha class metodi deb ataladi, bular hammasi jamlangan holda. Mana bu klassimizga qaraymiz, my class. Klasslarni nomlashda e'tibor beramiz. Class katta harf bilan yoziladi va keyingi so'zlar ham katta harf bilan qo'shib yoziladi. Chiziqcha boshqa narsa emas. Xo'p, attributlarga e'tibor beramiz. Kichkina harf bilan boshlanadi. Bu o'zgaruvchilarda metodlar ichida yoziladi. Field ham deyiladi. Xo'p. Metodlarga e'tibor beramiz. Bu yerda kichkina harf bilan boshlanadi, lekin katta harf bilan yozilgan ma'qul. Fieldlarni qanaqa qilib ishlatish ko'rdik. Ya'ni o'sha obyektimizni yaratamiz. O'sha obyektimizga field paydo bo'ladi. Va nuqta orqali o'sha fieldga ega chiqamiz. Hop, you can also leave fields blank, modify them when object is created. Ya'ni bizani nimamiz bo'sh qoldirishimiz mumkin. Qachonki obyekt yaratilgan payt aynan o'sha uchun mos bo'lgan qiymatlarni berishimiz mumkin. Ya'ni mana bu yerda bizada car degan klass bor ekan. Shunaqami? Car degan klass bor ekan. Va main chaqirilyapti. Bu endi car degan klassni ichida main chaqirilyapti-da. Xo'p, yangi car ochamizda main ichida. Main bu boshqa dunyoda. Nimaga bu main bu yerga kelib qoldi? Nimaga boshqacha programning ichida emas? Biz avval program bilan ishlardik. Shu main degani shu programma mana shu yerda chaqirilib ishlash boshladi degani. Shuning uchun e'tibor bermaymiz. Mana shu klassni ichida chaqirilibdi. Xolos. Xo'p, chaqirildi klass. Oldin aytganimda obyektlar yaratilish mana nimasi? Sintaks. Buni oddiy o'zgaruvchi yaratganda birinchi ma'lumot turi, ya'ni klass. Mana bu endi klasslar ham o'zimizni bir murakkab ma'lumot turlari hisoblanadi. Klass mening obyektim degani va new car. Endi bundan keyin mana bu qiymatlarni yozib qo'yamiz. Ya'ni mening obyektimni obyekt degan fieldiga mana bo'sh turibdi. Red degan qiymatni biriktir. Mening obyektimni max speed degan fieldiga 200 degan qiymatni biriktir. Va ularni hammasini ekranga chiqar. Mana shunaqa sintaks bilan ishlaydi. Xo'p, mana bu aytayaptiki, bir nechta уже obyekt yaratganimizda ularni o'ziga xos bo'lgan qiymatlarni bemalol berishimiz mumkin bo'ladi. Shunda ishimiz ancha oson bo'ladi. Endi obyektlarimizda metodlar bor. Xo'p, obyektlarimizni xuddiki o'zgaruvchilariga qiymat berganday metodini ham boshqacha qilib bo'lmaydi. U aqlga ya'ni u to'g'ri ish emasdi. Har bitta obyekt uchun boshqacha metod qilinmaydi. Mana bu yerda car degan klassimiz bor ekan, ikkita field bor ekan va bitta metod bor ekan. Ya'ni ekranga tez yurayapti degan yozuvni chiqarish kerak ekan bu va bu void qiymatga ega ekan. Endi chaqiramizki my object, ya'ni obyektni yaratib my object full throttle degan metodni mana bunaqa qilib chaqiramiz. Ya'ni metod nomi nuqtadan keyin va mana bu qavslar metodni chaqirishga xizmat qiladi. Shunaqa. Ana endi bir nechta bu aytyaptiki bir nechta faylga ishlatinglar deyapti. Ya'ni bu boshqa fayl, bu boshqa fayl. O'tgan safar ko'rgan edik. New class qilib ochishni. Shu yerda bitta to'xtaymiz-da, sizlardan savollaringizni so'rayman.
Olasalar baş yerde bir orta amali meşguliyetten başarışımız mümkün. Desktop'ta. OPD'miz. Mikrofonun yok kol. Xo. Mana bize programı yaratıldı. Şurada bize bir de yangi classes degan. Class degan papka açamız ve bunu car deyimiz. Ne farkı var? Car. Ve bana bize public car açıldı. Ana indi field yaratamız. String, solucan, type deyimiz. Boş turadı. Int deyimiz. Bize max speed deyimiz. Bu yan boş boş. Ve method var. Public void drive solucan. Hayda bölsünü. Bana. Özgar uçuyla ama kiçin harfla böyledi yani. Field ile. Wow. Konsolga çıkaramız. Driving. Hani indi esler hızlı bölse. Aşırıdan yaratıp olamız. Ozdu. Vazifeyen bir uyuşku. Yarat şunaka da anaklar. Linkedin'e koyuş. Şu vazifanı kıldız değil mi? Ben kıldım. Kurs mahçudum. Car, my car. Ha, o zaman dersini okur. Ötüp olaylık da çöntürem. Mali zararı yok. O zaman çöp görüyün de. My car. Şimdi my car'ını maşinamını haydayım. Maşinamını haydayım de. .net new. .net mana driving ekranga chiqdi. Ko'rdingizmi? Bu yerda o'sha obyektlarga qiymat bersa ham bo'ladi. My car'imizni mana bu yerda qarasak ko'rinmayapti, chunki nimaga? Bizga public bermagansiz. Bizga buni public bermaganmiz. Ko'rmaydigan qilib qo'yganmiz. Bu ham shu object oriented programmingni asosiy nimalardan ba'zi ma'lumotlarni foydalanuvchidan endi foydalanuvchi deganda hop foydalanuvchi deganda ana bu foydalanuvchi klientni nazarda turadi. Ya'ni klientni ishlatib uni o'sha klassni chaqirayotgan kod parçası klient deyiladi. Max speed'imiz bu 220. Sport car uchun 220. Mayli zarar yo'q. Hop. Mana bu yerda driving dedan endi mana bularni ekranga chiqarib beramiz. Misol uchun. Interpolation'dan foydalanamiz. Mening misol uchun my car type mana bunaqa turdagi mashinam has my car nokta max speed limit.
Mening mana mening sport mashinam shuncha limiti bor. O'shalardan ham foydalandik. Bu o'sha chaqirish, ularni ishlatishni umumiy tushunchasi edi. Savollar bormi? Yo'q, hozircha yo'q. Yo'q. Tushunarli bo'lsa, konstruktor degan narsaga o'tamiz. Konstruktor degani, konstrakt degani o'zi qurish degani edi, eslaringizda bo'lsa. Xo'p, demak biz nimani quramiz? Klass bilan obyekt orasida faqat obyekt quriladi. Mana bu yerdagi kod parchasi, ya'ni new car, ana bu qavslar mening car obyektimdan, obyekt car degan klassimdan obyekt yaratish uchun obyekt yaratish uchun ishlatilayotgan konstruktor hisoblanadi. Hop, konstruktor hisoblanadi. Bu yerda hozircha mana shu tura tursin. Konstruktor nima uchun ishlatiladi? Konstruktor obyektni yaratish uchun ishlatiladi. Situar bilan konstruktorni xuddiki nimasini template'ini qanaqa qilib yaratilishini keltirib olishimiz mumkin. Ya'ni konstruktor sintaksini noldan tushuntiray o'zim. Konstruktorlarimiz tepada bo'ladi, hamma narsadan tepada. Ya'ni fieldlardan ham, methodlardan ham tepada turgani ma'qul. Shunaqa kelishilgan. Xo'p, konstruktorimiz hamma joyda chaqirila olishi uchun public ishlatamiz. Ya'ni bular bilan public qanaqa so'zligini hali o'tirib ko'ramiz yana. Public deymiz. Qanaqa edi? Mana situar ishlatib o'rganib qolaman. Ha, shu. Public deymiz. Hech narsasiz, ya'ni o'zgaruvchi ham emas, nima qaytarishi ham emas, hech narsa demasdan shunchaki car deymiz. Qanaqa klass ishlatayotgan bo'lsak, shuni nomini yozamiz. Qavslar ichida buni chaqiramiz. Bu xuddiki metodga o'xshaydi. Metodga o'xshaydi, faqat buni nimasi yo'q, nomi yo'q. Buni nomi mana ham nomi ham ma'lumot qaytaradigan ma'lumot turi ham car. Shu ma'lumot turi bilan nimasini nima qilgan qo'shib yuborgan. Mana shu yerda misol konstruktor ishlatiladi. Mana shunaqa qilib yaratiladi. Bu ham bitta metod ekan, faqat hech qanaqa ma'lumot turini qaytarishi va nomini yozmaymiz. Demak, mana shu o'zi bilan ishlatamiz. Hozir 1 minut. Xo'p. Shu yerdamisizlar? Ha, jaydamiz. Endi konstruktorning sintaksisi shunaqa ekan. Bu nima uchun ishlatiladi? Bu mana bu bizani fieldlarimizga fieldlarimizga boshlang'ich qiymatni berish uchun ishlatilishi mumkin. Ya'ni biza mana shu konstruktor obyektni yaratgan zahotimiz yo'q. Mana bunaqa qilib kodni ko'paytirmoqchi emas bizada. Mana shu yerni o'zida berishni xohlayapmiz, misol uchun. Ikkita qiymat bermoqchi biz. Birinchisi int bo'lsin 200, ikkinchisi sports bo'lsin, misol uchun. Shunaqa bersak, parametr sifatida bu yerda o'zi aslida mana bunaqa turadi, default holatda konstruktor mana shu turadi. Keyin biz buni overload qilishimiz mumkin, xuddiki nimamizni metodimizni overload qilganday. Car turaversin va bu yerda misol uchun int max speed yoki boshqa narsa bo'lishi ham mumkin. Int id ishlar ham mumkin. Max speed ancha tushunarli bo'lgani uchun max speed deyman. Max speed va string type deyishimiz mumkin. Bu endi parametrlarni
Mana shunaqa bo'lgan holatda biz max speedni max speedga tenglashtirishimiz kerak. Type ni typega tenglashtirishimiz kerak. Ana endi bizani C sharpimiz hop qaysi max speed qaysiligini tushuna olmayapti. Так, bumi, bu tarafmi, bu tarafmi, umuman bilmayapti-da. Buni endi tanishtirishni bitta boshqa yo'li bor. Buni bir sal boshqacha qilish kerak yoki type deyish kerak. Bunaqa. Lekin fieldlarni bunaqa yozish kelishilmagan, ya'ni bunaqa hech kim yozmaydi. Shu uchun nima qilish mumkin? Bu o'zicha turadi-da, type deb turadi. Faqat ana buni ishlatish uchun xo'p demak, bizlar boshlang'ich qiymatni mana bularga beryapmiz-ku. Mana shu yerda this kalit so'zini ishlatish mumkin. This degani, man, this degani, mana shu car klassini ichidagi, demak, mana bu metod va nimalarni chaqiradi. This. Bu yerda ham this qo'yish mumkin. Bizga qanaqadir parametr berib yuboriladi. Va o'sha parametrni mana bu ikkita fieldga tenglashtirib qo'yamiz. Mana shunaqa. Ko'ramiz ana endi. Ya, mana bu yerdagi xato ham ketdi, chunki bizga shunaqa konstruktor paydo bo'ldi. Va mana bu yerda bu bemalol ishlaydi. Xuddiki method overload ni ana endi mana shu yerda yaxshi tushungan bo'lsalaringiz, konstruktorni nimasini tushunish umumasiga muammo bo'lmasligi kerak edi. Chunki bu ham bir method faqat bitta so'zi tushib qolgan. Mana bu yerda overload qilingan. Mana shunaqa. Mana endi ishlatib ko'ramiz yana. Xo'p, aynan o'sha my sports car has limit. Mana shunaqa. Bu demak, mana bu yerda ko'rayotgan bo'lsangiz, ancha kodlari kamaytirilgan va ancha aniq. Ya'ni konstruktor o'zining vazifasini bajaryapti. Bizaga xohlaganimizdek obyekt yaratishga xizmat qilyapti. Agar misol uchun 10 ta yaratmoqchi bo'lsak, mana shunaqa qilib bir qatorni ichida bir qatordan 10 qatorga yarata olamiz. Bo'lmasa u sal oldingi variantimiz 3 qator bilan bitta obyekt yaratayotgan edik. Xohlaganimizdek 3 qatorni 3 barobar qisqartirdik. 30 tadan 10 taga tushdi. Yozayotgan kodlarimiz qator. Demak, konstruktorni mana shu foydasi bor ekan. Demak, o'zimiz xohlagancha ma'lumotni manipulyatsiya qilishimiz mumkin. Ya'ni bu yerda misol uchun shart emas type ni to'g'ridan to'g'ri berish. Bu yerda misol tekshirish qanaqadir tekshirish ham amalga oshirish mumkin. Yoki max speedimiz misol agar maga template beramiz. Agar misol uchun max speed katta bo'lsa, bizga 300 dan katta bo'ladigan tezlikdagi mashinalar mumkin emas. Max speedimizni, o'zimizni max speedimizni max speedni necha tenglashtirib qo'yamiz? 220 ga tenglashtirib qo'yib berib yuboramiz. Agar undan kichik bo'lgan holatda, demak, buni max speedini tenglashtirib qo'yishimiz mumkin max speedga. Sorim. Qayerdadir loki boshqacha bo'ldi-shu. Agar 300 dan yo, misol uchun 300 dan emas, 220 dan katta bo'lsa max speedimiz 220 ga tenglashtirib qo'ysin, ya'ni undan oshib ketmasin deganda. Agar undan endi bundan chiqqan bo'lsa, значит 220 dan kichik. Va 220 ga tenglashtirib qo'ysin degan. Ya'ni undan kichik songa tenglashtirib qo'ysin degan. Mana bu logika ham berishimiz mumkin. Misol uchun mana bu yerda endi 300 beradigan bo'lsa. Xo'p, 300 limiti bor deyapti. Agar 220 dan katta bo'lsa, ayo, mana bu yerda qaranglar, 220 ga tenglashtirib qo'ydi, bundan chiqdi-da yana qaytib 220 max speedga tenglashtirib qo'ydi. Bu yerda else bo'lish kerak edi.
else. Ana bilan olib tashlasak ham bo'ladi, chunki eslaringizdami? Ha. Bir qator bo'lgani uchun. Ha. Else dan keyin ham bir qator bo'lgani uchun uni qavsdan qo'ymaymiz. Ana endi ishlatib ko'ramiz. Mana 220 ga tenglashtirib qo'yildi. Demak bu doimgi metod yozganimizda bemalol buning ichida ham xohlaganimizcha logika yozishimiz mumkin. Biz ham bitta joyda tekshirib qo'yamizda xohlaganimizcha, demak o'zimizni obyekt yaratilishida kontrolni qo'limizga ola olamiz. Konstruktorlarni demak foydasi deb konspektlaringizda yozayotgan paytlaringiz, xo'p, obyekt yaratilish jarayonini ancha osonlashtiradi. Metod overload kabi bir necha xil variantlarni yozish mumkin, ya'ni parametrlar boshqacha bo'lgan holatda. Va obyektlarni yaratishda butun nazoratni qo'limizga olib olamiz. Ya'ni qanaqa field, qanaqa ma'lumotni o'ziga olish mumkin bo'lsa, shu yerda bemalol konstruktorning ichida yozishimiz mumkin ekan. Konstruktorlar tushunarli bo'ldimi? Ha, tushunarli. Demak, o'sha obyekt yaratayotgan paytimiz qavsdan o'ng tomonda konstruktor nima desa, konstruktor qayerda ko'ramiz desa, obyekt yaratayotgan paytimiz obyektni ma'lumot obyektni klass turi, misol uchun bu yerda car, keyin obyektimiz nomi, keyin o'sha tenglikdan keyin tenglashtiradigan o'sha ifodamiz, ya'ni new klassning nomi va qavs yoki qavsning ichida biror narsa bo'lsa, mana shu konstruktor deb hisoblanadi. Mana shu yerdan tanib olishimiz mumkin va buning asosiy vazifasi obyektlarimizni yaratib berish. Va uchta foydasini aytdim, buni ham konspektlaringizga yozib qo'yasizlar. Xo'p, Telegram grupamizga tashlab qo'yinglar. Men uni tekshiraman. Mana shunaqa. Konstruktorni parametrlarini o'zgartirib, demak, overload qilishimiz mumkin ekan. Xo'p, konstruktorlardan ham hozircha mana shu savollar bormi? Yo'q, hozircha yo'q. Yaxshi bo'lsa. Ana endi access modifiers. Access bo'ldi bu. Endi menimcha Visual Studio bilan xayrlashsak ham bo'ladi. Mana shu yergacha olib keldi. Visual Studio kodga rahmat. Bu yog'i ozgina murakkabroq ishlarni bajaramiz, shuning uchun Visual Studio'ni o'zini ochishimizga to'g'ri keladi. Visual Studio o'rnatib olgan bo'lsalaringiz kerak bo'lmasa, xo'p, YouTube kanalimda bor edi, birinchi darsda qanaqa o'rnatishni ko'rsatgan edim. Bu yerdan create new project qilamiz. Create new project qilganimiz nima? Bu yerda ma'lumot ko'p dastur turlari mavjudda. Misol uchun bu yerda query language turibdi, C sharp qo'ysak, misol juda ham ko'p ma'lumot, demak, proyekt turlarini ko'rishimiz mumkin. Bu degani bir xursand qiladigan taraf, aynan C sharp tili bilan ham mana shuncha ma'lumot, mana shuncha dastur tuzish mumkin, shuncha xil. Mana bu yerda misol bemalol ko'rishlaringiz mumkin, console application'dan xabarlaringiz bor. ASP.NET Core Web Application, ya'ni veb saytlarni qanaqadir yaratish mumkin ekan. Blazor WebAssembly app, class library, mayli bu class library ham bu, demak bu klasslarimizni saqlaydigan kutubxona degan. Keyinchalik klasslarimiz ko'payib ketgan payt mana shuni ichida saqlaydigan bo'lib qolamiz. Papkani ichiga saqlagandan ko'ra mana bu aynan o'sha klasslarni saqlash uchun maxsus papkada. Tamom, farqi mana shu. Azure function degan narsa yaratishimiz mumkin ekan. Web server, Core Web API yaratishimiz mumkin ekan. gRPC, ASP.NET Angular bilan proyekt yaratish, React bilan, React.js, Redux bilan, misol uchun testlar yozishimiz mumkin ekan. Windows forma, ya'ni Windows uchun dastur tuzishimiz mumkin ekan. WPF, bu ham Windows formani yangisi. Wow.
servisle yaratışımız mümkün. Cloud dasturlarını yaratışımız mümkün. Maşınaka. Kursan kıladığın tarafı var şu. Bir de C Sharp'ı bölgen oldu ama dasturunu tutuşmuyor. Bize en soddası, en demek birincisi konsolda application yaratamız. Hop. Ana indi bunu normalde ne madde koyamız. Hop. Solçun. Konsol UI diyeyim. Yani konsol UI, konsol user interface. Bu bize ana konsol dasturumuzun nomi qayerda joylashsin? Desktopda joylashsin, select. Va ana bu solution degan narsani tushunishlaringiz kerak. Solution degani endi bizga shu paytgacha bitta proyektni karobka deb qaramaganmiz, ha? Demak bitta proyekt bu bir narsa bo'lsa, ya'ni bir ushlab bo'ladigan narsa bo'lsa, shunaqa narsalar bitta dastur tuzishimizda juda ham ko'p bo'lishi mumkin. Misol uchun console class library ham u ham bitta dastur. Demak u mana shu console UI bilan birgalikda ishlaydi. Ya'ni u ikkita dastur proyekt turi bitta joyda saqlanishi kerak. Mana shuni solution ichida saqlanadi. Solution de proyekt bir necha xil proyektlarni saqlash uchun korobka. Buni nima deymiz misol uchun? Car dealership bo'lsa, o'z mashinalar bilan ishlaymiz-ku. Car dealership SLN misol uchun. SLN deb qo'ydim, tushunarli bo'ladi. Mana shu car dealership proyekt loyihamizni foydalanuvchi ko'radigan UI qismi konsol bo'lgani uchun konsol UI ochdik. Va mana bu yerda .NET 5 hozir oxirgi chiqarilgan .NET'ni variant. Nabzada oddiy konsol application va tepada solution turibdi. Mana shunaqa. Va buning ichida program CSS bor. Chiroyli savollar bormi? Yo'q, hozircha keyin bitta savol, console application'ni misol ashinga yaqinroq qilish kerak ekanda nomini. Misol solution'ni. Yo'q, solution bu doim bir xil bo'lish kerak emas. Solution bizani nima loyiha qilayotgan bo'lsak, o'sha nom bo'lgani yaxshi. Ya'ni siz misol uchun maktabni qanaqadir boshqaruv sistemasini yaratsangiz, aytasizki school management deysiz, system deysiz. Solutioningiz nomini. Va u school management sistemingizda yuzini agar desktop application qilsangiz, desktop UI deb Windows forma proyektini yaratasiz. Misol uchun web yuzini taxlayotgan bo'lsangiz, web UI deb web loyiha turini tanlaysiz. Tushundingizmi? Biz hozir qanaqadir car dealership programmasini taxlab beryapmiz, mashina olib sotadigan do'konni. Va uni foydalanuvchi ko'radigan qismini console UI deb nomladik. Console bo'lgani uchun. Nimaga bunaqa deyapmiz? Bu faqat user interface hisoblanadi, ya'ni foydalanuvchi ko'radigan qism hisoblanadi. Bunda demak hamma narsani buning ichida qo'ymaymiz-da, sekin-sekin aytaman, boshqa proyektlarga narsalarni chiqarishni ko'rib o'tamiz. Console UI faqat o'sha programmani chaqirish uchun ishlatganimiz ma'qul bo'ladi. Hozircha console UI ning ichida o'sha hamma klasslarni saqlab turamiz. Hozircha. Bo'l tushunarli. Konsolimizga klasslarni saqlaymiz. Misol uchun car degan klass bo'lsin.
Ana endi mana shu yerda bitta narsani yana tushunamiz. Tushunishimiz kerak. Mana bu konsolimiz, mana shu proyektimiz. Hozir o'sha nimadan kelaylikda. Shuni o'zidan kelaylik, access modifiers ham boshidan. Public degan so'zni tushundik deyapti. Ya'ni hamma joyda. Mana shu solutionning ichida solution degan korobka degani-ku. Loyihalarni ichi o'z ichiga oladi. Solution console UI dan tashqari ko'p loyiha bo'lishi mumkin. Masalaga bitta ko'rsataman misol uchun. Haqiqat dars o'tamanku. Qiziqsan. Mana bu misol dasturni bitta ko'ramiz. Mana solution B space bu loyiha nomi. Kema bu yerda loyihalar turlari bor. B space data access, B space database, B space logic, B space web API. Xo'p, mana bular uchtasi, ikkitasi ko'rib turganlaringizdek console library class library hisoblanadi. Mana bu esa web qismi hisoblanadi. Mana bu yerda foydalanuvchi ko'radigan narsa bo'ladi. Mana bu qolgani esa faqatgina klasslarni saqlaydigan ikkita kutubxona. Bu esa mana SQL narsalar saqlanadigan joy. Masalan, mana bu yerda tables, mana bu yerda firm.sql ko'rishlaringiz mumkin. Buni ichida o'zlaringizni avval ko'rgan Ha, o'sha kodlar mana. Mana create table'larni o'tgan edingizlar. Envarchar, int, ma'lumot turlari. Mana oxirida not null berilgan. Not null berilganlarni ko'rdik. Mana mana shu SQLni hali ana shu yerda, ya'ni mana shu darajaga kelganimizda SQLning bilimlari foyda berishni boshlaydi. Nima, shu fayllarni o'zini olib kelib qo'ysa bo'ldimi? Qaysi fayllarni? Hatto turdi-ku, bu yerda o'sha foydalanuvchi ko'radigan qism SQL'larni. Ha. Yo'q. Bu endi fayl folder, ya'ni papkalarga ajratish bu bir san'at turida. Buni hali o'rgataman, sekinasi. Hozircha sintaksisini, qanaqa narsalar borligini ko'rib olaylik. Mana biz hozir misolma berdi, oddiygina classes degan narsa bor. Keyinchalik buni qanaqa qilib bo'lishni o'rgatamanda. Mana car degan bizada class yaratildi. Masalan, yana mashina sotadigan do'kon uchun. Keling, uni do'konlar ko'p bo'lsin. Nima ma'lumot saqlash mumkin? Ya'ni qanaqa klasslar bo'lishi mumkin? Do'kon degan, shop degan klass bo'lishi mumkin-a? Ha, ikkita klassimiz bo'ldi. Buni public qilamiz. Bu degani mana shu solutionimizni har bitta loyiha turlarini ko'rdik-ku, ko'p loyihalar bo'lishi mumkin. Masalan, data accessdan logicga ham chaqirilish mumkin, kerak bo'lsa public deymiz, chunki boshqa loyihadan boshqa loyihaga ham sakrab yuraveradi. Agar mana shu yerda endi ko'rib ketamiz. Access modifier deb nomlanar ekan ana shu bizani klasslarimiz va uning memberlarini oldidan qo'yiladigan kalit so'zlar nima deyilar ekan? Access modifier deyilar ekan. Ya'ni modifikatori dostupa deydi. Vaqtiroq sizga universitetingizga kerak bo'lsa, modifikatori dostupa. Ya'ni dostupni o'zgartiruvchilari. Ya'ni bu nima qilyapti? E'tibor beramiz. Mana shu class mana bu kalit so'ziga qarab qayerda ishlatilishi mumkinligini belgilab beribdi. Tamam. Qanaqasi bo'lishi mumkin ekan? Public bo'lishi mumkin ekan, private bo'lishi mumkin ekan, protected bo'lishi mumkin, internal bo'lishi mumkin ekan.
access public bo'lsa hamma joyda ko'rinadi degan. Private bo'lsa o'sha kod faqat o'sha klassni ichida foydalanadi degan. Demak, buni tushunish oson yo'li. Yozib ko'rsa bo'ldi, public bo'lmaydi. Private desa klassimizni. Klassimiz private bo'lishi mumkin emas. Chunki bu qayerdadir yaratilishi kerak-ku. Private bo'lsa faqat mana shu papka, mana shu faylni ichida ko'rinadi degan. Misol uchun mana agar private string car misol uchun purchase price desam-a. Purchase price sotib olingan narxi degan. Misol uchun kelinglar men o'shani $3000 sotib oldim. Ana endi men buni boshqa do'kon sotayotgan payt ko'rsatmasligim kerak-da. Misol uchun programda sotamiz-ku o'sha mashinani. Misol uchun klient keladi-da bizaga, ya'ni klient degani bu dasturni foydalanuvchisi. Menga deydi, mashina kerak deydi. Xo'p deymiz, biz endi programma-ku biz. Mashina yaratamiz. Mashina bitta yaratamiz. My car deymiz yoki qanaqadir misol uchun Daivo car deymiz. Daivo car. Daivo car bor bizaga. New car bo'lsin. New car. New car nimaga? The tag name could not be found. Are you missing? Ha, buni topolmayapman deyapti. Mana bu classes degan papkani ketirib qo'ydim-da. Xo'p, yaratib oldik Daivo car. Biz endi konsol foydalanuvchi Daivo card'ni ko'rib bilish uchun Daivo card'imiz nuqta desak va bu yerda mana private deganimiz uchun nima ko'rinmayapti? String emas. Int. Nima ko'rinmayapti? Private deganimiz uchun bizga qanchaga sotib olganimiz ko'rinmayapti. Ha, anaqasi class ko'rinmayapti. Yo, class emas, class ko'rinib turibdi. Classni private deyish mumkin emas, chunki private degani faqat mana shu classni ichida ishlatilishi mumkin degan. Misol uchun public deymiz. Biz hozir narx ko'rinmayapti, narx ishlatilmayapti. Bizga sotib olganlar purchase price. Bizga sales price'ni ko'rsatishimiz kerak. Misol uchun 4000 ga sotayapmiz, $1000 bittasidan foyda qilyapmiz-da Daivo'dan. Ma bir yerdan endi nima qilishimiz mumkin? Sales price ko'rindi, ko'rdingizmi? Ana endi buni yuritib nuqta control F5 ni bosamiz. F5 ni o'zini bosarsangiz, debugger bilan ko'rinish boshlaydi. Mana bu yerda 400 ni ko'rishimiz mumkin. Ha, ammo vaqt ketyapti.